Assalomu alaykum, assalomu alaykum, O'tkir media obunachilari. Xudo xohlasa, yana toza ob'ekt. Boshladik toza obyektimizni. Стяжка sini, xudo xohlasa, чётко etib qo'yib beramiz xohlasa. Уклон ham bor, ham bor. Xudo xohlasa, ekranlarda nomerlarni qoldiramiz, xudo xohlasa, bemalol murojaat etaverasizlar. Kimda kim ishini ustalar xizmati, стяжка quydiraman deb bergan bo'lsa, beton quydiraman deb bergan bo'lsa, quyib beramiz. Заказчик ning didina qarab, сетка kerakmi dedilar, сетка siz bosib kelatirmiz. Сетка desalar сетка, сетка siz desalar сетка siz bosamiz. Hazorasp Putnak bo'yicha ishlaymiz. Nesini narxini aytadigan bo'lsak, sizlarga, xudo xohlasa, narxi 3000 so'mdan tushdik. Nasib bo'lsa, bu toza obyektimiz. Ishini olib chiqdi bu, xudo xohlasa, yana. Yana balonlarni tashlab turibmiz. Gul ekanman dedilar, archa ekanman dedilar. Shuni olib kelayotir bu yana, xudo xohlasa. Shuni olib, чётко olib chiqadi. Joyimizdan buyona 6 sant уклон berdik. Shuningni olib chiqayotir. Yog'mur yog'gan vaqtdan durmidan olib, чётко olib chiqadi, xudo xohlasa. Yerin kalınlığını 7 sant etib qo'yaver deganlarni 7 santidan boshladik. Mashin minmaydi, ne bo'lmaydi dedilar. Shuning bilan kelyapmiz. Чётко olib kelayotir, xudo xohlasa. Yana shu brigadalar, yana shina. Ustalar yana haqiqiy, yana shu beton qorilmasa usta usta emas, yodlaringizdan chiqarmanglar. Inshallah, usta, haqiqiy ustalar yana. Мешалка da turadigan odamlar usta oladi. Shuning uchun betonni qorg'andan keyin, avera tashlagandan keyin quyiladi. Bo'lmasa beton quyilmaydi. Shuni ko'p ustalar noto'g'ri aytadidan, "Ha, men ustaman" deydidan, to'lkab edib o'tiraveradi, tezlikda olib keling deb. Haqiqiy ustalar yine bu yoqda ustalar. Beton qorilsa, aylansa, keyin beton quyiladi. Bo'lmasa neda u? Ha, ish markazini ham ishlar tuzib, konkret etib chiqaradigan ishlar usta shagiga. Ishiningning yuringlar. Ko'pchilik o'ylaydi, men ustaman deydidan, tezliman yo bo'lmasa ne aytaman deydi. Yo'q, noto'g'ri fikr. Usta bu yerda eshik qoradan odamni usta oladi. Ishiningga aytib, yine quyilib turibdi, xudo xohlasa. Bemalol murojaat etaverasizlar, narxlarni aytib o'tdik. Hazorasp bo'yicha ishlaymiz dedik. Kimda kim ishini ustalar kerak bo'ladigan, чётко ishlar kerak deydigan oladigan bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar, xudo xohlasa. Sifatli, chiroyli etib ishlab beraveramiz. Yoqqansa layklar bosib, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar, xudo xohlasa. Endi ustalar xizmatidan chiqarib boraveramiz.